Assalomu alaykum hammalaringizga. Salom Moskvadan. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham oson va tez pishadigan pechenyeni tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Marhamat, tomosha qilingizlar. Bismillahirrohmanirrohim deb 60 gram sivishni maslah xona haroratida turgan va uni ustiga 20 gram o'simlik yog'i qo'yib, qo'limiz bilan yaxshilab aralashtiramiz. 150 gram saxarni pudra 100 gram krahmal qo'shamiz. Bir osh qoshiq sut qo'yib, bir dona tuxumcha qovob solamiz. Aralashtirib, xamir qorishni boshlaymiz. Xamirimizga 250 gram un ketdi. Kam-kamdan solib, xamir qorib olamiz. Xamirimiz o'rta holda bo'ladi, uncha qattiq ham emas, yumshoq ham emas. Mana tayyor bo'ldi. Listimizni tayyorlab, pindamiz qog'oz qo'yib yog'lab, yasashni boshlaymiz. Juda ham oson usulda yasaymiz. Yong'oqcha yong'oq olib, uzunchoq qilib, ustidan yelka bilan shakl keltiramiz. Juda ham mayin pishadigan xamir bu. Xohishga ko'ra, agar figura yordamida yasasangizlar ham bo'ladi. Qopkamiz qizib turibdi. Oldindan 180 gradusda 10 daqiqada pishib tayyor bo'ladi pechenyamiz. Qopkamizga solib pishirib olamiz. Pishib tayyor bo'ldi mana ko'rib turganlaringiz. Endi buni ustidan asaldan 20 gram asaldan choy qoshiq bilan ustidan kam-kamdan quyib chiqib va uni ustidan pistonidan maydalab olganini sepib chiqdim. Kim qanday xohlasa, skushoni malako bilan yong'oqni maydalab sepsa bo'ladi ustiga. Tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Juda ham oson va tez pishadigan retsept. Hammalaringizga yoqimli ishtaha. Shu bilan bugungi videomiz oxiriga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr, sog' bo'lingizlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmangizlar.